Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh shopping videomiz sotiladigan semental paroda novoslarimiz, xunajinimiz bor. 3ta novos ko'chat zo'ridan deganlarga 3ta novosimiz, 2ta xunajinimiz. Xunajinlar ozgina kattaroq. Shularning novoslarini qilib so'rab ko'rsatib aytib o'tiladi. Bu videoni oxirigacha kuzatib bo'lsa video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun sanamiz. 8-dekabr 2023-yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlarini oxirida ozakat o'tlar qiziqqanlarga ana bo'lsam boshlariga aytib o'tishdi. Toza ko'chat deganlarga donaga ham, optimiga ham sotilaveradi. Mana ular 1 yoshda tavdagi xunajinlar, lekin veslari ham o'zi 300 kilodan oshiq, 350 kilo, 400 kilo yaqinlashib qolgan xunajinlar. Ikkalasi 2 ta xunajin bor bedi. Bo'ylari 130 ga yaqin chiqadi. Mana ular endi 4 oylik, 5 oylik ko'chat novoslar, semental tozasidan deganlarga tozasidan. Bittasi kichkinasini ozgina shaqi bor, qolganini shaqi yo'q. Ashuni o'zi tushayapti deganda oyog'ini ham ozgina shilib olibmiz. Unga asada uchlarda qilib ko'kullarda qilib zarajinaga naqib qo'ydik. Mabog'dagi bu xudo xolasa bu ham yaxshi. Lekin oyoq ozgina oriyapti shekilli, ko'tarib olyapti. Endi buni aytib qo'yilyapti, lekin buni xudo xolasa tuzatib beriladi deganga sotib beriladi. Bo'lmasa bu qolaveradi ham. Bu na alohida ham sotilaveradi. Xudo xolasa yurish turishlari, qoyanini sog'lomligi. Endi u ham sog'lom, oyoq ozgina oqsayapti, lekin u ham polvonligi sifati uniki ham zo'r. Oyog'ini tuzatib o'ramiz xudo xolasa. Joyida ayarda optimallaman desalar, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastavkalari qilib beriladi, arzonroq yetib boradi. Shu 5 ta bo'lsa, 5 tasini xudo xolasa arzon qilib jo'natib olinadi. Ko'rib turishlar, yo'g'onligi, oyoq qo'li baquvvatligi, jonivorda oyoqlari to'g'risi nima desa bo'ladi. Hashaki mollarda 2 yoshli mollardan ham oyoq qo'li baquvvat buni to'g'risi. Ko'rib turishlar, mana novoslarda oyoq qo'li baquvvatligini, men novoslarga ozgina baquvvat bo'ladi, lekin xunajinlarga chengi chiroq. Xunajinlar ham 30 litr, 35 litr, 40 litr sut beradigan mollarda bolasi fermadan chiqqan, toza, xudo xolasa qoni ham, o'sha yoshi ham, zoti ham tozasidan deganlarga toza. Bularda endi qo'yib suyiga, optimga baho aytiladi, qiziqqanlarga xudo xolasa so'rasalar ham balki kelishman bo'larmiz. Donaga olaman deganlarga novoslarda 15 dan kami bor. Ozginadan kam bor, 15 milliondan kam bor. 10 tasi kichkinani 13 million so'm kam bor. Semental toza oyog'i unaqa emas, lekin ruxsat beramiz. Agar kelishib qolsa, ruxsat bilan beraveramiz. Agar nima ish qolib turaversin desa, qolib ham turaveradi. Donaga 15 dan ikkala katta novos. Keyin xunajinlar 15 milliondan kami bor. Xunajinlarda ham ko'rib turishlar qochishga tayyor. To'g'risi, qo'yib qo'ysalaringdan bo'laveradi. Kelishtirib beriladi. Agar optimaga olaman desalaring, shu hammasini olaman desalaring, o'sha novosda ham puli. O'sha shunda 12 yarim million ozgina kam bor buni. Mana ulardan ham hammasidan 500 ming so'mdan har bittasida kami bor. 14 yarimdan kam bor. Qo'yib suyiga agar olaman desalaring 14 yarimdan kam bor. Dastavkalari kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Kelishilgan telefon qilaverasizlar, jo'natib yuborish iloji bor. U faqat kelishiladi. Shu yerdan ham ketasizlar, vodiy bo'ylab anaqa dastaklar yo'q, hamma yoqqa kelishilgan holda iloji bor. Telefon qilaverasizlar. Optimaga 14.5 milliondan to'llasa, kichinasi 12 yarim. Donaga 13 million, kattalar osha 2 ta ovoz, 2 ta xunajin 15 dan kam bor. Telefon qilsalar, arzon qilib beriladi, ko'rib turishlar, polvonligi, sifatlari, jonivorlar, baquvvatligini ko'rib turishlar, ular polvonligi o'ta polvon. Bo'ylari ham mashlardagi biru 20 chiqsa kerak, o'shlaganimiz yo'q, lekin to'g'risi o'shlangan yo'q. Polvonligi, ayiqligi o'ta ham ayiq. Jonivor yo'g'onligi ham yo'q. Yeb ichishlari sog'lomligidan nuqsoni yo'q. Endi ikkita juplab olaman desalaring yoki bitta novoz, bitta xunajin qilib olaman desalaring ham rosa farq. Aslida qochadigan payt kelib, ular ham balki rivorsa kerak, zotga ham bo'lsa kerak. Ya'ni endi telefonlashaverasizlar. Endi donaga olaman desalaring 15 dan ozginadan kam bor. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib beriladi. Yo'lida qilib uylaringizga beshikka yetkazib beriladi. Tozasidan olaman deganlarga haqiqatda tozasi bo'ladi, shaqa yo'q, lekin ash bittasida ozgina kuyma yaxshi kuymaganmi yoki bilmaymiz, nag'umaganmi chiqib qolgan. Qolganida shaqa yo'q. Xunajinlarda ham shaqa yo'q, novoslarda ham shaqa yo'q. Uning oyog'ini ham xudolar tuzatib olsa, u ham kuchli. 12 yarim yo'lda qilib beriladi. Xudolar yeb ichsa sanonligi bizda slyoz bilan kepayapti. Yaxshigina yeyishadi, to'g'risi yeb ichishlari zo'r, polvonligini ham ko'rib turishlar, jonivorlar bo'ylari ham zo'r, oyoq qo'li ham baquvvat, xudo xolasa. Menimcha ancha hozir ozgina ichkarida olsak ham ko'rinyapti shekilli, ko'rinishlari, turishlariga, sifatlariga gap yo'q. To'g'risi bunaqa mollarni mana novosda qilardi endi bilmaymiz. Endi birovlarni gapirmaylikku, lekin bizdan ko'ra qimmatroq aytishyaptiki, arzon ichgan yo'q. Gapni ochig'ini aytganda YouTube'da boshqalarga solishtirib olaverasizlar.
olgan joyga solishtirib olaverasizlar. Bular shu O'zbekistonda o'zimizning firmadan chiqqan, ayada Rossiyadan kelyapti degan sementallar ish qovozi bo'lsalaring, to'lasi 1-2 kun ichida ulardan ham 50 tacha kelyapti. Ayada bular yulg'imay qolsalar, aslida nima ko'rasizlar? Ular ham shunaqa ko'rinishdagi mollarni olsa, u faqat ular Rossiyadan kelyapti. Rossiyadan kelaman, kelib olaman deganlarga ham, Rossiyadan kelyaptiganlarga ham to'xlasa yo'lda qilib beriladi. Ularni ham telefonlasalar ham bo'ladi. Oyoq qo'li ko'rib turibsizlar. Baquvvatligi jonivorlarni mashinalar 5 oy atrofida novoslar. O'ta ham baquvvat jonivorlar. Sifatlari zo'r, hunajilarda ko'rsatilsin. Hunajilar ham qochishga tayyor bo'lgan. Bulardan chekatroq novoslarga qo'shib qo'ysalaring, to'xlasa shu 1-2 oyda qochsa kerak. To'xlasa, lekin e'tiborlari baland. O'sha ancha yillar naqa to'lib qolgan mollarda jonivorlar. Qiziqqanlarga telefon nomerimiz 1-nomer 93-215-0857. Bu nomer endi mavoda zayin top bo'lsa 2-nomer sizniki. Xohlasa 2-nomer ham aytiladi. Ko'rib turgan nomerlaring 1-nomer Telegram bor, yozsalar javob beriladi. Xohlasa 1-nomer zayin top bo'lishi mumkin yoki hali olmasimiz mumkin. Shuni hisobiga 2-nomerga telefon qilsangiz javob beriladi. 1-nomerda shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin. Shuni hisobini olasizlar. 15 dan xohlasa qayga borsa ham arziydigan sifatlari bor. Nomer 94li 197 5005 Telegram WhatsApplar bor. Ko'rib turgan nomlar aytib o'tildi, telefon qilsangiz ham Telegramdan yozsangiz ham xohlasa javob beriladi. Sementalni zo'ridan olaman deganlarga ko'rib turishlar tozalaridan jonivorlar ayiqlaridan.